Ramazon Sharifdan bir Koreys millatiga mansub Yura degan bir ukamiz musulmon bo'lib birodarimizga aylangandi. Bugun sizlarning huzurlaringizda yana bitta shunday xayrli ish, go'zal bir ish. Xo'p, ismingiz kim? Andrey. Andrey da. Necha yoshdasiz? 19 yoshda. Barakalla. 19 yoshlik Andrey bu yerga kelguncha g'usl qilib tayyorgarlik ko'rib, islomni qabul qilaman deb kelganlar. Jasoratlari, niyatlari astoydil. Shu jumada musulmonlarning huzurida bu dinni qabul qilsam deb, albatta Andreyni bu qarorga kelishi o'zidan o'zi bo'lmagan, do'stlarining yordami, do'stlarning da'vatlari bo'pti. Do'stlarni ham taklif qilardim shu yerga. Marhamat, kelinglar. Musulmonlar doim shunaqa. Ad-dallu alal khayri ka fa'ilihi. Yaxshilikka dalolat qilgan kishi o'sha yaxshilikda qilgan bilan barobar bo'ladi. Islomni qabul qilishdan ko'ra yaxshiroq narsaning o'zi yo'q. Undan ko'ra yaxshi amalning o'zi yo'q. Bugun ana shunday buyuk bir baxt Andrey ukamizga nasib turibdi. Ikkinchi Hakimul Umma Ashraf Ali Tahanaviyning gaplari bor. Ulug' zotlarni. Ba'zi odamlar masalan tug'ilish bilan dunyoga keladilar. Ba'zi odamlar voyaga yetish bilan dunyoga keladilar. Bir xillar uylanib oila qurib dunyoga keladi. Bir xillar bir narsa musibatga yo'liqib dunyoga keladi. Bu yerdagi dunyoga kelish haqiqiy dunyo, musulmonchilik dunyosi tushunilyapti. 19 yoshida Andreyni ham haqiqiy dunyoga, musulmonchilik hayotiga kelishi taqdirda yozilgan ekan. Qanday go'zal bu taqdir. Alloh subhanahu va taolodan bu ishni, bu solih amalni bekami ko'z qabul qilishini so'rab qolamiz. Va Andrey hozir sizning huzuringizda kalimani talqin qiladilar, men aytaman, bu kishi takrorlaydilar. So'ngra ismlarini o'zgartirmoqchilar bu kishi. Bu ham yaxshi bir sunnat. Payg'ambar alayhisalom musulmonlarni hatto norozi bo'lgan ismlarni o'zgartirishga ko'rsatma berganlar. Buyurganlar, xunuk bo'lgan bema'ni ismlarni o'zgartirishga. Bu kishi ham o'zlarining ixtiyori musulmon bo'lgandan keyin, holbuki musulmon aslida islom Andrey ismini karih ko'rmaydi. Ixtiyorlari. Lekin musulmoncha ism qo'yaman desa, bu juda ham go'zal qaror bo'ladi. Xo'p. Ismlarini u kishi o'zlari o'ylab, Mahdi deb qo'yib bersangizlar deb so'rabdi. Pravilno skazal. Mahdi. Mahdi bilasizlar, Hazrat Payg'ambar aleyhissalomning sifatlari bu to'g'ri yo'lga yo'llovchi degan ma'noni bildiradi. Inshaalloh Karim, umid qilamizki, Mahdi birodarimizni sabablardan yuzlab, balki minglab kishilar, xuddi Hofiz ibn al-Jawziyni 20 minglab kishilarni musulmon qilganidek to'g'ri yo'lga ergashishni nasib qilsin. Hozir men kalimani aytaman, Mahdi. Siz takrorlaysiz, xo'pmi? Bismillahirrohmanirrohim. Aytaveringiz. Bismillahirrohmanirrohim. Barakalloh. Ashhadu alla ilaha illallohu va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Это значит, нет Бога кроме Аллаха, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям его пророк и его раб. Так, да? Понял? Яни бу калима Аллахдан башка ибадат кылышка лайык зат йок. Мухаммад алейхиссалам Аллахнын кулу ва пайгамбары дейиш билан киши мусулман болот. Мен шу калиманы талқин кылыш билан Андрей мусулман болуп Махди болду. Аллах мубарак кылган болсун. Энди биз мына достлардан илтимос кыламыз. Сиздер исмлериңиз ким? Фаяз. Фариф. Булар экенлери ҳам мусулмон биродарларимиз. Энди Махдини ҳеч ҳам yolg'iz qo'ymaysizlar. Biz yordam beramiz. Rus tilidagi kitoblar bilan ta'minlab, xabarlashib turamiz doimo. Uzilib ketmaysizlar. Kelib, namozlarda, jumalarda kelib qatnashib tursalaringiz xursand bo'lamiz. Biron bir maslahatlar bo'ladimi? Hali uylanmagansiz-a? Inshaalloh hali uylantiramiz Mahdini. To'yda o'zimiz boshqosh bo'lamiz, boshqa bo'lamiz. Hazrat domla ustozimiz aytardilar. Yangi musulmon bo'lgan odam bo'lsa, musulmon bo'lgandan keyin uni tashlab qo'ymanglar derdilar. Chunki kishi islomni qabul qilganda dushman ko'payadi. Shayton keladi.
O'shaning uchun uni yolg'iz tashlab qo'ymanglar. Yordamchisi bo'linglar deridilar. Biz ham mana inshaalloh Karim Mahdini yordamchisimiz, nafaqat yordamchisi, balki uni birodari bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo Mahdidan bu iymonni o'zi qabul aylasin, o'zi muborak qilgan bo'lsin. Tabriklaymiz. Milliy urf odatimiz. Nima deydi? Oltin boshingiz doim omon bo'lsin, aziz bo'lsin degan ma'noda. Bismillahir rohmanir rohim. Juda ham chiroyli bo'ldi, muborak bo'lsin. Bu kitoblar hazratimizni kitoblari, hammasi rus tilida o'qib foydalansin inshaalloh karim. Bu ham arzimas o'zimizni, demak, sovg'alarimiz sizlarga. Barakalla, Alloh rozi bo'lsin. Chiroyli ish bo'ldi, birodarlar. Alloh qabul qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim. Parvardigor olam, taqabbal minna innaka antas samiu'ud duo. Parvardigor olam, Mahdini o'zing qo'llagin, o'zing unga rahim qilgin, o'zing uni muhofaza qilgin. Diningda mustahkam qilgin. Uni umriga, rizqiga, avlodiga baraka bergin. Yaxshi bir musulmon bo'lishini, olim bo'lishini, dinimizga xodim bo'lishini, millatingning ya robbal alamin fidoyisi bo'lishini o'zingdan tilab qolamiz. Mahdiga o'xshaganlarning sonini ko'paytirgin ya robbal alamin. Musulmonlarning safini sifatli qilgin va ko'paytirgin ya robbal alamin. Bizlarni hammamizni bu kabi solih amallarga o'zing muvaffaq qilgin. Mahdining do'stlaridan ham o'zing rozi bo'lgin. Shunday go'zal ishga dalolat qilganlar uchun ya robbal alamin, ularni haqlariga bildiradigan barcha duolarimizni o'zing qabul ayla. اللهم يا محول الحال حول احوالنا الى احسن الحال برحمتك يا ارحم الراحمين